Assalomu alaykum barcha onajonlar, opa singillar, qizaloqlar. Dunyoning qayerida bo'lmang, jonajon vatandamisiz? Musofirdamisiz? Aziz opa singillar, onajonlar, bayramingiz muborak bo'lsin. Bugungi 8-mart bayrami hammangizga muborak, qutlug' bo'lsin. Bahor kelsa sizlarga quvonch, sizlarga yosharish fasli bo'lib, sizlarda har kuni bahor bayrami sizlarda esadi. Shuning uchun onajonlar, hojonalar, aziz onajonlarimiz, hech qachon boshingiz og'rimasin. Hech qachon kasal bo'lmang, opa singillar. Aziz qizaloqlarimiz, musofir yurtga kelgan aka-ukalarimizni, onajonlari, ahli ayollari, qizaloq farzandlarini, opa singillarini hammasini tabriklaymiz. Musofirlar, musofirdagi doktor nomidan stomatolog Shavkatman. Hamma opalar, singillar tabriklayman. Samimiy addo'shi tabriklayman. Musofirda yuribsiz, ozmi ko'pmi sovuqda. Mehnatni og'ir yengilini demasdan, oiladan yiroqda, farzandlardan yiroqda yurib mehnat qilayotgan opa singillar hech qachon kasal bo'lmang. Sog' bo'ling, sog'lig'ingiz avaylang. Sizlar bilan oila quvonchga to'ladi. Sizlar bor oilani farishtasizlar. Onajonlar, ayollarimiz borki, oilada quvonch faiz bor. Biz erkaklar, biz bolalar sizlarsiz hayot tasavvur qila olmaymiz. Shuning uchun hamisha sizlarga sog'lik, salomatlik, kuchli iroda, uzoqdagi oilangiz, uzoqda bo'lgan do'stlarimizni oilalariga o'ta matonatli sabr. Chunki ona matonatli hisoblanadi. Alloh onani, ayolni matonatli qilib yaratgan. Matonatli onajonlarimiz omon bo'ling. Tabriklayman. 8-mart quvonch olib kelsin. Sog' bo'linglar opajonlar, onajonlar, qizaloqlar. Stomatologiya Moskva shahri metro Oktyabr polida joylashgan. Kanalga podpiska bo'lib qo'yamiz do'stlar. Sog' bo'linglar. Maksimal tarqatib olamiz. Like bosamiz do'stlar. Sog' bo'linglar onajonlar, opa singillar. Sog' bo'linglar.